assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar e, musofirda yurgan shofyor aka ukalarimiz bu narsani xudo xohlasa e, andijon avto egalarini rossiyaga dostavka ham yo'lga qo'ydik shofyorlar orqali rossiyaga qatnovchi shofyorlar orqali bu narsani jo'natyapmiz e, yetib boryapti olishyapti buni telefon raqamlarimiz profilda bor telegramdan chiqasizmi whatsappdan chiqasizmi telefon raqamim orqali chiqib murojaat qilib e, zakazingizni berasiz oplatasini qilasiz shofyor bilan telefon raqamini beraman shofyor bilan o'zingiz kelishib pulini yetkazib berish narxini kelishib olsangiz bo'ldi bizda andijon shahrida sotilgan bo'lsa ham yani yuz ellik ming so'm turadi bunisi chet davlatdan zakaz qilsa ham yani, yuz ellik ming so'm turadi unaqa chetdan zakaz qilsa qimmatroq sotib olaman degan niyat yo'q bunisi ikki yuz ming so'm turadi o'zimizni замsheviysi andijon shahriga ham ikki yuz ming so'm chet davlatlarga ham ikki yuz ming so'm amerikadan so'roq qilayotganlarga ham mana shu narxda chiqarib jo'natib beramiz endi yani amerikalarga olib ketayotganlar germaniya gollandiyalarga polshalarga chiqib ketayotganlar shu yaqinlari orqali olib ketsa bo'ladi arzon tushadi ketayotgan odam bitta ikkitasini olib ketsa tanish bilishlari zakaz qilsa kelayotganlar bo'lsa shular orqali shunday berib beribyuboramiz olib keta oladi pulini shu yerda turib o'sha ishlayotgan davlatingizda turib plastik karta orqali meni plastik kartamga tushirsangiz bo'laveradi xudo xohlasa эффективный narsa ga hojat yo'q bu narsani foyda qilamikin deb prostatit adenoma gemoroyga qisman e, grija diskka i erkaklik quvvatini oshirishga juda katta yordam beradigan mahsulot bu narsa mana narxlari profilda qo'yilgan obzor qilib beryapmiz ko'proq mana bu har xili bor mana коричневыйi bor qorasi bor замшевыйlari bor qanaqasidan kerak bo'lsa bemalol telefon qilib murojaat qila olasizlar rossiyadan murojaat qilayotganlarga shoforni telefon raqamini beramiz oplatаsini qilasiz men tayyorlab turaman shofyor keladi beraman yetkazib oiborib beradi xudo xohlasa ko'pchilikka foydamiz tegsa xursandmiz bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi assalomu alaykum va rahmatullohi baraka e'tiboringlar uchun rahmat